Puldor bo'lish yo mansabdor bo'lishlik bu yaratuvchimiz yaxshi ko'rishi degani emas. Ko'plar xato qiladi. Agar Xudoim taolo mana shu boyligi berdimi, bundan kelib chiqdiki, Xudo meni yaxshi ko'r ekan. Xudo meni boy qildimi, men uni inoyatida tushibamki, ya'ni uni nazarida qolibamki, mana shu boylikni beribdi. To'g'rimi? Shunday deb fikrlab. Va xuddi shuning aks holda kambag'allik va faqirlik ham bu Parvardigorim yomon ko'rishi degani emas. Ya'ni men agar kambag'al bo'lsam, Xudo meni tashlab qo'yibdi. Mana hech qanaqa inoyati yo'qdi, hech qanaqa mana nazar solmagan. Ana shuncha odamlar boy bo'lib pul ishlab ketibdi, men esa pul ishla olmayapman, kambag'alman. Kufur gaplarni gapiradi. Kufur gaplarni shukrona ketilmayotgan holatda gapiradi. Bunga nima dalilimiz bor? Kelinglar, bu dalilni Qur'oni Karimga murojaat qilib ko'raylik. Alloh taolo Fajr surasida 15 va 16 oyatda mana shu psixologik tushunchaga raddiya beradi. Raddiyasi nimadir? Kelinglar o'zbek tilini birgalikda o'qiymiz, ammo arab tilisi. Fa ammal insanu, bismillahirrohmanirrohim. Fa ammal insanu idza mabtalahu robbuhu. Har vaqtki inson sinov, ibtilo ya'ni balo so'zidan olingan. Balo ya'ni bu sinov. Har vaqt sinalish maqsadida inson Parvardigori, masalan, bas qachonki inson Rabbisi sinash uchun ikrom qilsa, ya'ni yaxshilik qilsa, unga shu narsani bersa va ne'mat bersa, boylik bersa, bo'yinaki buyuklik bersa, meni Rabbim ikrom qildi, meni Rabbim yaxshi ko'rayotgan deyishlik bu xatodir. Yoki ikkinchi oya va ammo idza mabtalahu faqadara alayhi rizqahu va uni Alloh taolo sinash maqsadida rizqini kessa, faqir qilsa, rizqini kesadi, Alloh taolo shu ishni qilsa, rizqini kessa, fayaqulu va shunda aytadiki, robbi ahanan, parvardigorim meni yomon ko'rayotgan. Tarjimasi bas qachon Rabbisi sinash uchun rizqini tor qilib qo'ysa, u Rabbim meni xorladi, pas qildi, meni istamadi degan tushunchaga keltiriladi. Nima ekan bu? Kishilarda boylik va kambag'allik haqida noto'g'ri tushuncha bor. U ham shundan iboratki, boylikni Alloh tarafidan izzat ikrom, Alloh roziligining alomati, yaxshi ko'rgani uchun mol-u dunyo berdi deb e'tiqod qiladi. Meni yaxshi ko'ribdi, Xudo mana boylik beribdi dedi. Bu e'tiqod boyning muvaffaqiyatlikka katta zarba yetkazadi. Aksincha kambag'allikni esa Alloh tarafidan xurlash, xush ko'rmaslik alomati deb tasavvur qilishadi. Aslida esa undoq emas. Alloh taolo mol-u dunyo boyligini yaxshi ko'rgan bandasiga ham, yomon ko'rgan bandasiga ham beraveradi. Shuningdek, yaxshining ham, yomonni ham rizqini tor qilib qo'yishlikka bo'ladi. Men yaxshi bandami, yomon bandami, baribir men rizqim ketishi mumkin. Men yaxshi bandami, yomon bandami, baribir meni boy qilishi mumkin. Sizga savol. Rockefellerlar, butun masonlari boshlig'i, dunyoning banki, puli hammasi ular qo'lda. Znaysiz, Alloh taolo ular juda yaxshi ko'r ekan. Bu noto'g'ri tushuncha. Fir'avn Musa alayhisalomdan boyroq edimi? Musa alayhisalom bir yahudiylar oilasidan bo'lib, o'sha zamonda fir'avnlari qo'lda ishlab yurgan yahudiylardan bo'lganlar. Musa payg'ambarimizni o'zlari garchi fir'avnning qo'lida katta bo'lib, ammo Xorun onalari, ular hammasi o'sha zamonning yahudiylarini past tabaqa deb hisoblaganlar. Hazrati Musa ham shuning uchun kelgan. Musa boy bo'lganmi, fir'avnmi? Ha? Makka mushriklari qanchalik boy bo'lgan, payg'ambarimiz kambag'al bo'lganlar. Bu degani emaski, Xudo taolo payg'ambarimizni yaxshi ko'rmagan, to'g'rimi? Va xuddi shuni Hazrati Xadicha boy ayollardan bir inson, juda bir Makkani boy ayollardan bo'lganlar. Bu degani emaski, Alloh taolo Hazrat Xadichani yomon ko'rgan. To'g'rimi? Bu masalalarda diqqat qilaylik. Shuning uchun bitta tushuncha hosil bo'lish kerak. Bu dunyoda muvaffaq bo'lgan insonlar bu degani emas, Alloh ularni yaxshi ko'radi. Va nomuvaffaq bo'lib yoki yiqilib bo'yinaki zarba yegan insonlar bu degani emas, Alloh ularni yomon ko'rar ekan. Balki Alloh dedi, "Kesan bir qadam ke mana olmadi. Yiqilsa ham harakat qil" dedi. Qolganini ham men kafolat beraman. Men 10 qadam sana yaqin kelaman.
ammo harakatsiz insonni Alloh taolo ham undan bezor. Rivoyat va payg'ambar bizdan ishsiz inson, harakatsiz insonga daromad topmayman, uyda o'tirib faqat duo qilaman, Xudoyo rizq beruvchisam, sansan, mana rizqimni yetkaz deganlarni payg'ambar la'nat qilgan. Voy bo'lsin unday insonlarga deydi. Nima uchun? Chunki bu dunyoda inson harakat qilsagina Xudo barakasini beradi. Rivoyat asosida olingan maqol bu. Harakat qilsang, baraka bo'ladi.